Rossiya koronavirus tarqalishi bo'yicha dunyoda 3-o'rinda qolayotgan holida mamlakatda 100 minglab kishilar ishtirokida tantanali namoyishlar o'tkazildi. Sovet ittifoqining Germaniya Gitlerchilari ustidan qozonilgan g'alabasining 75 yilligiga bag'ishlangan paradlar 9-may kuni o'tkazilishi rejalashtirilgan edi. Biroq mamlakatda pandemiya tarqalishi xavfi kuchliligi bois 24-iyunga qoldirilgan. Bu sana tarixiy voqea bilan bog'liq. 1945-yil ayni shu kuni g'alaba sharafiga ilk parad o'tkazilgan. Pandemiya sharoitida harbiy parad qanday o'tdi va nima uchun minbardagi tomoshabinlar niqobsiz o'tirishdi? BBC bu borada quyidagilarni o'rgandi. Minbarga har yilgidan ko'ra kam odam taklif qilingan. U yerdagilar avvaldan koronavirus bilan kasallanmagani to'g'risidagi ma'lumotni taqdim etishgan. Shuningdek, ular bir-birlari orasida ijtimoiy masofa saqlashga so'z berishgan. Paradning xorijiy mehmonlari aeroportlar va mehmonxonalarda koronavirusga tekshirilgan. Tadbirning barcha ishtirokchilari yot kishilardan ihotalangan. Hattoki xizmat ko'rsatish xodimlari, oshpaz, mexanik va boshqalar ham. Ishtirokchilar Qizil maydonga dezinfeksiyalangan avtobuslarda keltirilgan. Ihotalash urush faxriylariga ham taalluqli. 80ga yaqin faxriylar paraddan oldin Moskva viloyatidagi sanatoriyalarda 2 haftalik karantinda bo'lishgan. Rossiyada koronavirus bilan kasallanganlar soni may oyidagiga qaraganda past bo'lsa-da, ortib boryapti. Moskva meri Sergey Sobyanin namoyish kuni uyda qolishga va paradni televizor orqali tomosha qilishga chaqirgan. Biroq paradga tayyorgarlik jarayoni va tantanali namoyish ko'pchilikning qiziqishini orttirgan. Natijada ko'chalar odamlar bilan to'lgan. G'alaba paradlari Rossiyaning o'nlab hududlarida bo'lib o'tdi. Unda 100 minglab kishilar ishtirok etdi. Ammo koronavirus tufayli ko'plab shaharlarda tadbirlar bekor qilingan. BBC ning hisoblashicha, Rossiyaning kamida 17 ta shahar va hududlarida gubernatorlar virusning yanada keng tarqalishidan xavotirlanib, g'alaba paradini o'tkazishdan voz kechgan. Moskvada karantin cheklovlari bois ommaviy tadbirlar taqiqlangan, parad esa o'tkazildi, ammo poytaxtdagi boshqa yig'inlarga ruxsat berilmagan. Rossiyaning ayrim hududlarida konstitutsiya tahriri va prezidentlik muddatining nolga tenglashtirilishiga qarshi norozilik namoyishlari ham bo'lib o'tmoqda. 22-iyun kuni Moskva markazida shunday namoyishlarning biri politsiya va maxsus xizmatlar tomonidan to'xtatildi. Lubyanka va Petrovka ko'chalaridagi yuzlab kishilar o'z noroziliklari ifodasi sifatida miting o'tkazishgan. Hukumat bilan kelishilmagan deya hisoblangan aksiyaning o'nlab ishtirokchilari kuch ishlatar tizimlar xodimlari tomonidan qo'lga olingan va avtobuslarga tiqib olib ketilgan. Bu borada Rossiya Ichki ishlar vazirligi hali rasman ma'lumot bermagan. Rossiya prezidenti Vladimir Putin esa o'z xalqini 1-iyul kungi konstitutsiya tahriri uchun ovoz berishda ishtirok etishga chaqirmoqda. Koronaviruschi, pandemiya xavfi nima bo'ladi? Bunisi hozircha noma'lum. Слава поколению, победившему нацизм. Слава героям Отечественной войны. Ура!